көпшілік өңі яман қарайды да, мысалы үшін бұрында Данлы бұрында гәпті айтса, мен дойым манба сөреймін да, қайсы манбадан, яки бұрында мысал келтірсе, қайсы манба ұсланып, мысал келтіресіз деп. Көпшілік айтады, ілім адамыңызға оны қанасы сөре болмайды, білмесе кәпірмейді деп. Бұл қаншалық тоғыр мысал, бәрібір инсан ке тоғыр ма, адасы мүмкін, бұрында ата-анасы сіңдіріші мүмкін. Көпшілік шүншілік адамды өзіні, ілімлі адам болу, немеге оны ақыл кәптілесіп сәндіп, әлінің тәмбек берішеді. Yo, gaptalashish ohangi boshqa. Siz o'sha manbani qiziqishingiz boshqa va siz o'zi bilasizmi deyish boshqa. Ya'ni shuni ajratib olsangiz, mana bu talabi ilmni sifati nima? Ilm talab qiluvchi. O'sha Imom G'azzoliy o'zini Ihyoi Ulumiddinlarda buni keltirganlar. Ya'ni ilmni qanday talab qilinadi? Ilmni halimlik bilan va muloyimlik bilan deyilgan. Ya'ni mana shu halimlik va muloyimlik bilan menga juda qiziq bo'lyapti-da. Mabodo shuni manbasini aytsangiz, men o'zim ham mustaqil qiziqib o'rganardim deb so'rasham mumkin-da. Lekin tabiiyki siz ana bu nima deydi, kimlardir juda ulug'layotgan odamni ras shunchalik aqlli bo'lsangiz, o'zi qatdan oldingiz buni, siz tabiati chiqadi. Nimagadir odamlarda shunaqa shakllanib qo'ygan, bironta odam gapidan isbot so'rasangiz, aytaylik, bu gap asosi haqiqatga qaradi yoki bunaqa deb so'rasangiz, xuddi o'ylashadiki, bu narsaga asos so'rash umumiy insonga qarshi chiqishda qat yo'lyapti deb alaga bir ajoyib insonlarda emotsional narsa paydo bo'lib qoladi. Hayron qolaman ko'rib, nimaga so'ramaslik kerak? U inson gapirgan bo'lsa nima qildi deb. Jamiyatdagi muammolarimizdan bizi bu fanatizm, tarafkashlik, bu dahshat bu. Bu dahshatli oqibatlarga olib keladigan bir juda og'ir kamchiliklarimizdan. Butun O'zbekiston desak to'g'ri bo'ladi. Bu juda katta muammo. Buni insoniyatni klassik xatolardan tasdiqlash xatosi deydi. Menimcha fanatizmga olib keladigan narsa ham mana shu tasdiqlash xatosi. Ya'ni birinchi duch kelgan narsasini to'g'ri deb biladi, tamom. Qolgan 2 3 4 5 6 7 o'nglarni qabul qilmaydi. Bu dahshat bu. Mana shu zombilik, manqurtlik mana. Va lekin aslida bu haqiqiy sof islomni olsangiz, hoy, aql ishlatinglar deydi. Solih kishilarni suhbatida bo'linglar deydi. O'sha ana bu Abdulloh ibn Muborak rahimahulloh ham ilm ahllarini suhbatda bo'ldi, ko'p aytgan misol. Ya'ni siz eshitib turib bo'l, tikka bosib qilish yo'q, tushunish kerak. Tushunayotgani qattan bilinadi, savol vujudga kelayotganda bilinadi. Jim o'tirib tinglagan odam deb hech narsani tushunmayapti yoki umuman tushunmadi bu odam. Men hozir shu fanatizmni hozir yo'llarini o'ylayapman, qanaqa qilib nima deydi, fanatizmdan ko'ra ana uni ishlatish, ya'ni o'zini oldida muqobil variantlar borligini his qilishni tushuntirish, ya'ni kichkina bo'lsa ham, bir kichkina maqolachada bo'lsa ham tushuntirishga harakat qilyapman. Hozircha uddasidan chiqa olmadim, lekin bu katta kulfatlarga olib kelishini tushunib turibman. Ilm o'zi shu uchun o'rganiladi. Jamiyatda bir xavfni his qilib turgan paytda o'sha jamiyat ulamolariga yoki olim professorlariga mana shu his qilib turilgan xavfni bartaraf qilish ilmini o'rganish farz bo'lib yuklatiladi. Ya'ni agar hammasini ichidan bittasi ham shu ishni qilmasa, bu hammasi teng gunohkor bo'ladi. Ya'ni buni otini biz fiqhda farzi kifoya deymiz. Mana hozir shunaqa xavf bor, ya'ni fanatizm degan. Qanday qilib bir insonga fanatizmdan ko'ra Robbul olaminga muhabbatni kuchaytirishimiz mumkin? Mana bitta masala. Qanday qilib turib bir insonga fanatizmdan ko'ra chinakam ilmga muhabbat qilishni o'rgatishimiz mumkin, misol uchun? Qanday qilib turib bir odamni gapirayotgan gapini ilmdanmi yoki xulq-atvordanmi ajratishimiz mumkin? Ya'ni bir odamni gapirayotgan gapi ilmni natijasimi yoki xulq-atvorinikimi misol? Ya'ni qanday qilib ajratishimiz mumkin? Mana men hozir shularni ko'p o'ylayapman oxirgi payt. Ustoz, shunaqalarga o'ziga yarasha muomala qilishni qanday oqlaysiz? Tasavvur qiling, siz 2 3ta to'g'ri gapirdingiz, qabul qilmadi. Hali ham emotsional gapiryapti, qadridan oshyapti, shuna paytda o'zini o'rnini bildirib qo'yish, ya'ni hali bo'lib turmasdan o'ziga yarasha. Yo, o'zi fikrda o'tkir bo'lsangiz ancha chiroyli yechimlar chiqadi, lekin o'ziga yarasha muomala qilish bu default holat. Lekin agar inson xolis bo'lsa, u uchun albatta yaxshilikni xohlaydi. Agar inson xolis bo'lsa, ya'ni u uchun yaxshi bo'lish qanday yo'llari bo'lsa, u shuni o'ylab turib gapiradi. Agar yordam bergisi kelmasa, pashol deydi, bo'ldi, muammo yo'q. Va qaysidir tomondan qiziq, mana shunaqa murakkab vaziyatlarda qanaqa yechim topa olyapsiz? Mana qaysidir tomondan qiziq bu, ya'ni o'zingiz uchun ham.